Bu включатель rozetkalar premium hisoblanadi. Bularda qora, серый, gold va oq ranglari bor. Bularda eng qiziq tomoni dizayni вообще chiroyli, аккуратный chiqarilgan. Bittali, ikkitali, uchtaliklari bor, звонок lari bor va bularda qo'shimchasiga hammomlar uchun rozetkalar, hamma rozetkalar bolalar uchun himoya qilingan шторка lari bor. Qo'shimcha bunaqangi kabellarni o'zi uchun chiqarilgan bunaqangi kolonkalar uchun qo'yilsa, misol uchun, shuna rozetkalari bor. Датчик движения va дежурный подсветка lari bor. Тёплый пол lar uchun alohida bunaqangi termostatlari bor ekan. Dimmerlari, ya'ni diodni xira yorug' qilish uchun alohida. Va eng qizig'i, bunda yana bitta bunaqangi заглушка, ya'ni bitta кольцо ortiqcha bo'lib qolsa, bekitib qo'yish uchun. Biz oldin oddiy включатель antenna foydalanardik. Hozir bunda mana shuni qo'yiladi, bo'ldi, tamom, bekiladi. Silliq, аккуратный turadi. Juda chiroyli hamma narsasi. Bular eng asosiy nimasi? 12 yil kafolat ekan. Shu включатель va rozetkalar dastlab oldidagi Wow Lighting do'konida turibdi, bemalol kelib olib ketishlari mumkin.